Assalomu alaykum, hurmatli YouTube a'zolari. Sizlar bilan yana o'sha Odil Tursunov. Do'stlarim, bugungi sizlarga yoritib beradigan mavzuim Telegram messenjerda delete account qilishni o'rganamiz. Do'stlarim, meni kanalimda yangi bo'lsangiz, a'zo bo'lishni unutmang. Qani unda videoni boshlaylik. Do'stlarim, birinchi o'rinda mana Google Chrome'ga kirib olamiz. Va bu yerga Telegram direct account deb qidiramiz. Mana bizda o'zi bor. Shunga bosamiz. Va bu yerdan My Telegram degan joyga bosamiz. Va bu yerga o'sha Telegram direct account qiladigan nomeringizni kiritasiz. Misol uchun mana 90 Delete account degan joyiga bosamiz. Mana delete my account. Shunga bosamiz. Bu yerdan yes delete my account. Ustik. Mana tayyor. Delete account bo'ldi. Do'stlarim, mana shunaqa videolar chiqib turishini xohlasangiz, podpiska tugmachasini bosib qo'ying. Rahmat, sog' bo'ling. Yeah, now.